Eridan beruxsat uyga olib ketayotganlar, eridan beruxsat o'g'liga aytarmishki, bor opangni olib kel, sog'indim dermish. Nimaga bo'lsa eriga berding bo'lmasa, uyingda olib o'tirar bo'lmasa. Shunday ukasi kelib, kuyov tomon aytyapti. Shunday kelar ekan, opa chiqing derkan, chiqar ekan, uyga olib ketaverar ekan. Er turaverar ekan, ustunga o'xshab. Hech kim emas ekan uchun. G'ururi bor erkak bor, sekund yo'qotib yuboradi tag tugi bilan. Tag tugi bilan yo'qotib yuboradi. Boshingga salla qilib o'tir deydi buvisiga. Aralashaverar ekan. Kelib olib, nima yeyapsan derkan. Sanga nima yeyishi bilan. Uyingga olib ket bo'lmasa, nima yeyishini bilmoqchi bo'lsang. Voy qizim, nimaga ozib ketding? Voy qizim, nimaga ranging past? Ey, erkaklar, xotinimizni ham bir o'tkazaylik gapimizni. Skoch bor, zo'r, enligi, qopda o'raydigan. Shuni skochlab qo'ying og'zini. De shlangga qo'shdan suv ichsin. Gapirmasin xudo tomonga.